Hayda Palvonjon. Bir gol. 800 ming so'm. 5000 rublga sotyapsan. Palvonni shu zot ustiga qo'shaymi? Bu qaytaga qo'shaveraman. Shu zot ustiga Sultonmurod surdoshlari nomidan 1 million 700 ming qo'shildi. Bir gol. Hayda Palvonjon. Bir ton 3 million so'm 5000 rubli bor. Hayda endi Palvonjon. Aka, she'r bir marta beraman aka. O'sha haq berish kerak. U ham chala bo'ldi. Keyingi to'yga 5 yanvar kuni, 10 yanvar kuni xuddi mana shu maydonda shunaqa to'pga chopasan. Hojiboyni bolalari ketma-ket to'y qilyapti. 11, 11. 5 yanvar kuni, 11 yanvar kuni bir-biridan kam to'y emas. Hojiboyni bolalari to'y qilyapti. Xuddi mana shunga o'xshagan to'y chopasan.